To'rtta o'g'lim bor edi deydi. Qiz bolani deydi, shunaqa ham yaxshi ko'raman deydi. Xudodan deydi, yig'lab yurib Xudodan so'radim. Xudo qiz berdi. Yo, jicha nogironlik qiz berdi deydi. O'smedixon. Gapi yaxshi, tili yaxshi, yeb ichishi yaxshi-yu, bir og'rig'i bor, shu og'rig'i tufaylidan katta bo'lmadi deydi. 3 yasharligidan tili chiqishni boshladi. O'tiralmaydi, turalmaydi, lekin gapiradi. Shu darajadaki mehrini man shunday qiz bolani mehrini dedi domla, shu narsada bildimki deydi. Tishi chiqib qichish yasa, akasi qo'lini nima qilsa tishlaydi, ayasi qo'lini nima qilsa tishlaydi. Dadasi siz ham qo'lingizni nima qilib ko'ringchi desa, qo'limni qilsam menikini tishlamaydi deydi. Keyin e'tibor qilibman deydi, yig'lab turgan bo'lsa ham man kirib borsam yig'idan to'xtaydi deydi. Tili chiqqanda bildimki, ayasiga aytar ekan, aya, aya, dadamga aytib qo'y, men ha mani kasalimmi derkan. Kasalligimni dadam bilmasin ha derkan. Nimaga desa, o'ksinib qoladilar, xafa bo'lib qoladilar. A nima deb xafa bo'ladilar desa, mani qizim kasal ekan deb xafa bo'lib qoladilar-da. Hali tuzalaman aya, hali tuzalaman aya, ro'molchalarini yuvib beraman, paypoqlarini yuvib beraman. Didixon bo'ldi. 5 yashar bo'lganda aya, aya, ha, menga ham ovqat qilishni o'rgating deydi. Ha, o'tirolmaysiz, u turolmaysiz, yurolmaysiz-ku desa, o'rgatib qo'yavering. Nimaga desa, dadamga shirin ovqat qilib beraman. Qarang. Og'riq dodaladod qilib turgan bo'lsa ham, ayasiga injiqlik qilayotgan bo'lsa ham, og'rig'ini qattig'idan chidalmay turgan bo'lsa ham, shunday kirsam o'zini soqqa soladi deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi deydi. Qarang, 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi. Kirsam gaplashib to'ymas edim shu qizim bilan deydi. Qarang, to'ymas edim. Og'riq kuchayib ketdi-yu, doktorga olib borsak, reanimatsiyaga olib kirib ketishdi dedi. Обед larda kiring deyishdi. Kirsam doktorlar hayron qolyaptiki, baqir chaqir og'riqqa chidalmay turuvdi. Qarang, og'riqqa chidalmay turuvdi. Siz kirishingiz bilan qarang tuzalib olganga o'xshaydi. Sizda nima bor desa, dadalik hurmati bor. Mani shunaqa hurmat qiladi bu qizim. Qiynalayotganini derazadan ko'rdim, chekkasidan qarab ko'rdim. Doktorga og'riq qoldiradigan ukol qilib qo'yaveringlar. Qarang, og'riq qoldiradigan ukol qilinglar. Qiynalayotganini ko'ryapsizlar. Og'rimasdan jon taslim qilsin. Men chidalmayapman desam, ukol qilamiz deyishsa, nima qilyapsizlar debdi. Desa shunaqa og'riq qoldiradigan ukol desa,